Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Diqqat, ertaga 12 oktyabr kun davomida Toshkentda 4 ballik magnit bo'roni kuzatilishi kutilmoqda. Buni ob-havo o'zgarishlariga ta'sirchan, qon bosim, nerv, asab kasalliklariga ega kishilar yaqqol sezadi. Magnit bo'roni yengil o'tkazish uchun ovqatlanish ratsionlariga baliq va ko'kat mahsulotlarini kiritish, ko'proq suv ichish tavsiya etiladi. Magnit bo'ronlari paytida ko'pchilikda bosh qismining orqa tomonida og'riq kuzatiladi. Bu paytda shu kabi insonlarga kamroq harakat qilishda hamda uyda ko'proq o'tirish tavsiya etiladi. Yaqinlaringizga yetkazib qo'ying.